assalomu alaykum azizlar kayfiyatlar qalay yaxshimi demak 103 paragrafga sozlaymiz kayfiyatni chunki bu e, yaxshi mavzuda chunki zo'r mavzu demak ikkinchi qismini boshlaymiz yechimlarimizni 103 mavzuni ikkinchi qismi ya'ni 100 masaladan buyog'ini ishlaymiz Uzoqqa fizika to'plamdan demak 103 mavzuni 103 yuz uchinchi masalasi <laughs> demak qarang mana shunaqa chizma berilgan volt nimani ko'rsatadi deyapti tushunarlimi volt bu yerda umumiy eukni ko'rsatadi chunki ikkalasiga parallel ulanib turibdi tushunarli ya'ni nimaga mana to'liq ikkalasidan kelib bunday o'tadi umumiy eukni ko'rsatadi ya'ni eukni umumiyisini topish parallel ulangan holatda qanday edi uni keltirib chiqaruvdik to'g'rimi nima edi epsilon umumiy teng, aha, bu o'zi juda ham g'alati edi u eslab qolish ham juda ham manga yoqmaydi to'g'risi shuni har safar mana bunday keltirib chiqarganni o'zimga yaxshi deb bilaman qaranglar mana mana bu o'zi parallellanganda keltirib chiqarish qanday edi i tok bo'ladi mana bu i birni chiqaryapti deb tasavvur qilsak bu i ikki tokni chiqaryapti deb tasavvur qilsak mana va ikkalasi bu yerdan o'tib ketadi krikov qonuni bo'yicha to'g'rimi mana i teng i bir plyus i ikki bo'ladi ya'ni mana shu ikkita manbani hosil qilayotgan umumiy toki ya'ni umumiy toki mana bu yerda i bo'lib ketadi to'g'rimi ikkalasi qo'shilib i bir plyus ikki bo'lib ketadi ana shu so i tok nimaga teng epsilon taqsim kichkina r er umumiyga teng bo'ladi to'g'rimi ya'ni biz iukni e umumiysini topyapmiz tashqi zanjirga qarshilik ulanmagan deb qaraymiz tushunarlimi Çun iuk e umumiy taqsim ir er umumiy bo'ladi teng bo'ladi bunisi nima bo'ladi epsilon bir nimaga teng mana i e bir hosil qilyapti mana mana buni i e bir hosil qilyapti bu hosil qilyaptida i e birni epsilon taqsim ikki r er. plyus epsilon taqsim nima bo'ladi ha r bo'ladi ana barakalla ikkinchisi chunki buniki eukasi euka ichi qarshilik kichkina yer e uka umumiy nimani nima bo'ladi shunda e uka umumiy taqsim r umumiy nima bo'ladi endi ikkalasi parallel bilan turibdi dedikku to'g'rimi mana parallel bilan turibdi ya'ni bu bunday ikkalasi chiqarib turibdida tokni shuning uchun parallel deb qarayapmiz endi kichkina r umumiyni topadigan bo'lsak nima bo'ladi r ko'paygan ikki r taqsim r plyus ikki er bo'ladi yani ana ikki r taqsim uch bo'lib qoldi ana mana bu r eruuyi o'rniga ikki r taqsim uchni uchni yuqoriga chiqarib yuboraman teng euk nimaga teng o'zi hech narsaga teng emas u unga ikkitadan mahraj beraman 3 epsilon taqsim ikki er obbo qaranglar e man. yani mana ikki rlar ham ucha ham ketib qoldi eukni umumiyisi epsilonni o'ziga teng bo'lar ekan mana ya'ni voltmetr mana shunday holatda umumiy eukni ko'rsatadi tushunarlimi bo'ldi tamam. 105 e, paragraf e, masala nima ekan hozir uni ham e, tanobin tortib qo'yamiz demak tashqi zanjirdagi kuchlanish 100 volt ekan mana tashqi zanjirdagi kuchlanish 100 volt ekan. Aha. va tok kuchi 5 amper ya'ni i teng 5 amper ekan Xo'p, nima qildi? bo'lishi uchun deyapti e i ya'ni iukasi e yukasi 2.5 voltdan bo'lgan va ichki qarshiligi kichkina r er 0.1 ohmdan bo'lgan manbalardan nechtasini -kit ketma ket qilib ulash kerak deyapti nechtasini ketma ket qilib ulasam mana shu narsa hosil bo'ladi deyaptida mana ho'p n so'roq mana tashqi zanjirda yuz volt kuchlanish to'planib turibdi ekan va qandaydir besh amper tok hosil qilayotgan ekan endi qaranglar tashqi zanjirga qanday qarshilik mana mana bu manbalardan nechtaligini bilmayman qanchadir hamda nechtadir enta mana nta manba ulangan va manbaga qandaydir bir tashqi qarshilik ulanib qo'yibdi mana va o'sha manbadan i tok hosil bo'layotgan bo'lsa va mana bu yerda u kuchlanish to'planayotgan bo'lsa mana buni qarshiligini topib olishim kerakda boshida nima uchun chunki mana qarang nima uchun qarshilik kerak i teng enta epsilon taqsim er plyus enta er bo'ladi to'g'rimi nima uchun shunaqa bo'ladi chunki Uh, iteng mana buni yozishim kerak edi o'zi aslida i teng uh, buni nechchi marta yozdik o'tgan narsa epsilon taqsim er plyus er bo'ladi to'g'rimi o'zi odatda to'liq zanjir chu endi mana bunga man umumiyni qo'yishim kerak bir dona manba emasda bu tushunarlimi enta manba bo'lgani uchun eukni umumiysini qo'yishim kerak va ichki qarshilikni ham umumiysini qo'yishim kerak tamom demak umumiy euk nima bo'ladi ketma ket ulanganda qo'shiladi hammasi to'g'rimi hammasini qo'shib tashladik mana enta epsilon bo'ldi ichki qarshiliklar umumiysi qanday topiladi enta r er. tushunarlimi bu oddiy narsa juda yam endi qarang mana mana bu enni topishim uchun manga epsilon bor mana bu kichkina r er, bor i bor lekin mana bu katta r er yo'q ana shu katta erni topishim kerak katta erni mana bundan topamanman mana ko'rinib turibdimi i teng u taqsim r ana shundan rni topsam u taqsim i bo'ladi u deganim yuz yuzni beshga bo'lsam demak yigirma o'n ekan tashqi qarshilik demak o'rniga qo'yib endi topsam bo'ldi i deganim besh teng enta ikki yarim taqsim yigirma plyus en ko'paygan nol butun o'ndan bir buni buyoqqa ko'paytirisch qilib o'tkazibyoman yigirmani beshga ko'paytirsam yuz plyus beshni mana bunga ko'paytirsam nol butun besh en teng ikki yarim en ana bo'ldi buni u yoqqa o'tkazsam yuz teng ikki en en teng ellik chiqadi voyvu ellikta manba voy dod voy ellikta manbani qayerdan olamiz ellikta batareya bilan hosil qilib bo'larkan bunaqa narsani qoyilmisiz demak bir yuz oltiga o'tib ketaveramiz bir e yuz olti iukalari bir xil deyapti va ichki qarshiliklari er bo'lgan enta o'zgarmas tok manbaining manbalari tashqi qarshiligi er bo'lgan qarshilikka oldin parallel ulandi keyin ketma ket ulandi nima mm deydi -hmm. iukalari bir xil ichki qarshiligi shuncha o'zgarmas tok manbalari tashqi er qarshilikka oldin parallel keyin ketma ket ulandi bu ikki holda tashqi zanjirdagi tok kuchi demak oldin parallelbti keyin ketma ket ulanabti manbalarda mana masalan manbalar oldin parallel ulangan tashqi qarshilikka mana tashqi qarshilikka parallel ulandi degani de de mana shunday ketdi degani mana op ana va ketaveradi u mana tashqi qarshilikka parallel qilib ulab qo'ydik mana manbalarni tushunarlimi mana parallel bu enta bu uchtonasini chizib qo'ydim enta u yog'iga ham bor biroz bu yog'iga ham davom bo'lishi mumkin tushunarlimi endi aytyapti bu holatda qanday tok hosil bo'ladi va endi ikkinchi holatda bu birinchi holat deylik ikkinchi holatda o'sha enta manbani biz ketma ket qilib ulab qo'ydik mana ketma ket bu yog'iga ham ketdi mana ya'ni nima manbalar tashqi ketma ket uladik xullas mana ketma ket man -e tok ket -ket aylanib turibdi mana tushunarlimi ketma ket bu parallel emas bu mana bunda parallel mana tushunarlimi ana endi bu holatda ikki tok hosil bo'lyapti deyapti va o'shalarni nisbatini topib bering deyapti parallel ulanganda va ketma ket ulanganda deyapti parallel keyin ketma ket bu ikki holda tashqi to xullas bo'ldi bu, bu holatda mana chunki qaysini qaysinga nisbatni olishimizni albatta bilishimiz kerak entasi bir xil bo'lsa parallel bo'lsa nima bo'ladi bitta eukni o'ziga teng bo'ladi to'g'rimi umumiy euk parallellanganda euk o'zgarmaydi bilasiz a o'tganmizku o'tgan darsda o'tdik undan oldingi mavzuyimizda mana bir yuz uchinchi paragrafni mavzusini o'zida gaplashdik bu narsalarni ho'p ana euk taqsim tashqi r er, plyus nima bo'ladi en ta er bo'ladi yo'g'e mana shu joyni xato qildim r er, taqsim n bo'ladi ya'ni enta bir xil qarshilikni parallel qilib ulasak buni qarshiliklarni parallel ulaganda gaplashguvdik ketma ket ulaganda parallel ulaganda r taqsim en bo'ladi tushunarlimi bo'ldi endi bunga mahraj berib to'g'irlab qo'yay n yuqoriga chiqib ketsin n epsilon taqsim en r plyus er mana tushunarlimi pastidagi umumiy mahrajdagi n tepaga chiqarib chiqariordi endi bu holatda hosil bo'layotgan i ikki tokni ko'ramiz i ikki endi ketma ket ulanganda nima bo'ladi euklar qo'shiladi umumiy euk ent e enta epsilonni o'ziga teng bo'ladi endi tashqi qarshilik plus nima bo'ladi ichki qarshilikni umumiysi nima bo'ladi ketma ketda qo'shiladi qo'shilganda enta r er qo'shilsa enta r bo'ladimi ana en er bo'ladi ana endi buni bunga nisbatini olish kerak i 1 taqsim i 2 nima bo'ladi buni ana unga nisbatan olsak n nt epsilon ketarkan r plyus n r taqsim en r plyus r bo'larekan mana shu narsa kelib qolar ekan afsuski ana shu bo'ldi tushunarli a mana buni mana shunga bo'lish kerak bo'ldi tamom buni to'ntarib tashlaysiz olam guliston tushunarlimi ko'paytirishga aylantirib olamiz ana demak man shunday doskai chiroyli qilib hozir o'chirib tashlayman keyingi masala chizmali emas ekan sizlar bilan gaplashib turamanda doskani o'chirguncha mazza qilib mana chiroyli gulunglardan topib qalay o'zi darslarimizni boshqalarga ham ulashinglar deyman mana kommentda yozinglar deyman fikrlaringizni deyman mana shunaqa gaplardan gaplashib turaveramiz shunaqa gaplar ishqilib aqlli insonlar ko'paysin fizikani kuchaytiraylik bu o'zbekistonda sindirib tashlaydiganlar chiqsin mana bizdan ham kuchlilar chiqsin a endi man unchalik kuchliman deb o'ylamayman to'g'risi ho'p bir yuz o'n bir yuz o'n ana euka bir yarim volt ekan manau e, bir butun o'ndan besh volt e, va ichki qarshiligi mana e, ichki qarshiligi nima bir o'n bo'lgan tok manbaiga qarshiligi tashqi qarshiligi ikki o'n bo'lgan rezistor ulangan o'n sekund vaqt davomida tok manbaida qancha issiq miqdor ajraladi deyapti ya'ni o'n sekund vaqt davomida t teng o'n sekund deb qo'shib qo'yay shu yerga qancha issiqlik ajraladi qarang mana qu teng nima edi i kvadrat r t edi bo'ldi tamom endi sizga nima uchun kichkina yer yozdim degan savolga mana shu yerda javob berib ketishim kerak o'zi aslida boshqa narsa bilan ishim yo'q endi aytayapti, tok manbayida qancha issiqlik miqdori ajraladi deyapti bu tashqi qarshilikda demayapti Tushunalim, tok manbayida deyapti tashqi qarshilikda desa mana bu yerga katta er yozardik Tushunalim? agar butun zanjirda desa er plyus er yozamiz ikkalasida hamda hozir ko'rsak kerak manimcha demak i e deganimiz i e teng epsilon taqsim r plyus er mana epsilonimiz bir butun besh taqsim katta ga 1 ni qo'shsam 3 to'g'rimi ana bu nol butun ekan amper bu nol butun beshni kvadrati nol butun ko'paygan r deganimiz 1 ohm ko'paygan 10 sekundda deyapti ya'ni 2.5 joul energiya ajralib chiqar kan tamom endi 111. yuz o'n mana tok manbayining ichki qarshiligi kichkina er. r bir o'm ekan e, yukasi sakkiz volt e, epsilon teng sakkiz volt ekan ho'p tashqi qarshilik katta r er. oltmish uch o'm ekan zanjirda besh minutda deyapti t teng besh minut degani uch yuz sekund bo'ladi sekundda hisoblashimiz kerak zanjirda deyapti ana shunga e'tibor bering zanjirda qancha issiqlik ajriladi desa ana zanjirda zanjirda nimada nimalardan iborat zanjir mana mana manbadan va qarshilikdan qaranglar mana farqi shunda mana hozir mana bu masalada manbadan qanday issiqlik ajraladi deyotgan edi mana bunda tushunari endi bunda bu masalada aytayapti, zanjirdan qanday issiqlik ajraladi deyapti ya'ni zanjirda bu ham bor bu ham bor ikkalasidan ham qancha issiqlik ajralishini topishimiz kerak agar bizda tashqi qarshilikdan qancha issiqlik ajraladi desa ana faqat i kvadrat mana kat bu katta r t derdik endi bu yerda zanjirdan deyayotgani uchun i kvadrat r plyus r t deymiz tushunarlimi bu tamom olam guliston <tık> mayli kelinglar formulasini keltirib chiqaraylik biz ham bir odamga o'xshab buni yozsam mana buni yozishim kerakda mana shuni kvadratga ko'tarib yozaman epsilon kvadrat taqsim er plyus erni qovus kvadrati ko'paygan er plus er ko'paygan t agar tashqi qarshilikdan qancha issiqladesak katta erni o'zini yozib qo'yamiz mana bu ketdi mana epsilonni kvadrati sakkiz hmm, sakkiz oltmish to'rt ko'paygan t bor bu yerda t deganimiz 300. yuz taqsim er plyus er bunga buni qo'shsam 64 to'rt bo'ladi ana demak 300 yuz issiqlik ajralib chiqar ekan tamom Kengisi 112. endi aytayapti, butun zanjirda besh minutda e, bu ham butun zanjirda deyotdi-ku. zanjirda 5 minutda 112 ni o'n ikkini o'zlaringiz isaysizlar mana shunga Amallaysizlar-da, xullas Ko'p-ya-ku, nimaga tanlayapman bilmayman tashqi qarshilikda deb aytmagan ekanla mayli xullas bir yuz o'n to'qqizga bir yuz o'n yettiga o'tib ketarekanmiz sxemali ekan -chiz man chizib olaman maylimi ana bo'lmasa man chizib oldim darrov hop mana shu nima deyapti mana mana bu sxemadan bu sxemaga o'tganimizda quvvat qanday o'zgaradi deyapti quvvat deganda ham zanjirning tashqi qismidagi quvvat deyapti zanjirning tashqi qismi degani faqat manbadan uyog'i degani tushunarlimi zanjirning tashqi qismidagi quvvat desa demak manbadan boshqa narsani tushunamiz hammasidan degani demak mana bu nan bunga o'tganimizda quvvat qanday o'zgaradi o'zi bunda nima bo'ladi bunda p teng masalan i kvadrat e va shundan ketolmaymiz mana mana shu i kvadrat erdan ketolmaymiz nima uchun chunki tok kuchlari o'zgaradi bu sxemadan bu sxemaga o'tganimizda lekin nima o'zgarmaydi mana bu yerdan berib turib mayli e, shunday ketaveraylik i e bir kvadrat p bir tashqi qarshilik nimaga teng bo'ladi er umumiy deyishim kerak er umumiy bir e deyman bu holatda p ikki teng i ikki kvadrat ko'paygan r ikki umumiy er umumiy ikki desak ham bo'laveradi demak endi nisbatini topishim kerak uning uchun nima qilaman Mana mnai birni bilishim kerak er ni, i ikkini er ni bilishim kerak mana er bir er ga teng va u ham ichki qarshilikka teng manbani demak p 1 yozaman p 1 teng buni yozishim uchun nima yozaman bu i teng epsilon taqsim er plyus er buni juda ham yaxshi bilasizlar mana epsilonimiz nimaga teng epsilonni kvadrati taqsim tashqi zanjirdagi umumiy qarshilikni olishim kerak tashqi zanjirdagi umumiy qarshilik nima bo'ladi bu ham kichkina r bu ham kichkina yerga teng mana ikki r bo'ladi to'g'rimi mana ikki r plyus buni yozishim kerak mana ichki qarshilikni ham yozishim kerakku shuni kvadrati bo'ladi mana ko'paygan r umumiy umumiy qarshilik nimaga teng ikki mana tushunarlimi demak p bir deganim epsilon kvadrat ko'paygan ikki taqsim uch bo'ladi uchni kvadrati to'qqiz bo'ladimi mana shunaqa bo'ladia chunki bitta er qisqarib ketdi mana er bittasi qolar ekan mana to'qqiz er kvadrat bo'ladi tushunarli bo'ldi endi p ikkini topaman p ikki i ikkimiz epsilon kvadrat taqsim umumiy qarshilik nol butun besh er bo'lib qoladi bu yerda nol butun besh er plyus erni qavs kvadrati mana tushunarlimi ko'paygan eri parallel bo'lganda ham yana nol butun besh er bo'ladi ya'ni endi p ikki nima degani ekan epsilon kvadrat ko'paygan nol butun besh taqsim bir yarimni kvadrati ikkiyu yigirma besh er bo'larekan mana buni bunga bo'lsam bu ikkiyu yigirma beshni ikkiga ko'paysam to'rt yarim bo'ladimi to'rt yarim bo'ladi ana to'rt yarim chiqdi demak p birni p ikkiga yoki p ikkini p birga bo'laman p ikki taqsim p bir epsilon kvadrat taqsim to'rt butun besh ir endi mana buni bo'lishim kerak edi nima qilaman ko'paytirishga aylantirib yuboraman to'ntarib tashlayman 9 r taqsim 4.5 butun besh obbo epsilon kvadrat qaranglar to'rt butun mana. 2 o'zgarmay qolar ekan ekana obbo 1 chiqib qoldi demak p ikki p 1 ga teng degani bu bu nima degani bu o'zgarmaydi degani tamom ana shunaqa gaplar keyingisi 119. 119 nima deydi endi 119. Ha, nima desa ham chochib tashlaymiz nasib qilsa demak tok kuchi i 1 teng 30 amper bo'lyapti tashqi zanjirdagi quvvat o'sha paytda 180 180 vat bo'lyapti ekan keyingi holati tashqi zanjirdagi quvvat 10 amper bo'lganda 10 amper bo'lganda quvvat ya'ni mana bu p ikki bir yuz yigirma vatt bo'libdi tok manbaini eyukasini topish kerak ekan tok manbaini e ukasini topish kerak ana sizga muammo mana sizga muammo p bir deganimiz p bir tashqi zanjirdagi deyapti bo'ldi p bir deganim i bir kvadrat ko'paygan r er bir bo'ladi mana shundan er birni topsam p bir taqsim i bir kvadrat p bir 1, 80. 80, 80. 0, 18, bir yuz sakson taqsim o'ttiz ko'paygan o'ttiz nol ketdi o'n sakkizni uchga bo'lsam olti o'ttizni oltiga bo'lsam besh tashqi qarshilik er bir taqsim besh o'm ekan dahshatku r bir teng nol butun ikki o'n degani ana endi keyingi erikkini ham topaman er ikki teng p 2 taqsim i ikkini kvadrati bo'lib qoladi to'g'rimi endi uni hisoblab o'tirmang bir 120. yigirma bir yuz yigirma taqsim o'n ko'paygan yana bitta o'n mana bitta 0 ketdi bir butun ikki o'n ekan demak erikki degani bir butun ikki o'n ekan demak qarshiliklar har safar har xil ulanibdi manbaga tushundingizmi manbaga bir safar nol ikki qarshilik ulangan bo'lsa ikkinchi safar biru ikki qarshilik ulangan manbagada endi birinchi holatda i bir deganim epsilon taqsim r er bir plyus er bo'ladi to'g'rimi shunaqa bo'ladimi endi keyingi holatda i ikki deganim epsilon taqsim r er ikki plyus er bo'ladi ana sizga tomosha lalay lalay deydimi shunaqami ana bo'lmasam endi nima qilamiz epsilonlarni tenglab tenglaboraman oson usuli shu kichkina erlarni topib tenglash juda judayam qiyin bo'ladi hozir bu yerda shuning uchun boshni og'ritmasdan i ukalarni tenglab oldin ichki qarshilik topib keyin e ukani topaman i ukani topsam i bir ko'paygan er bir plyus kichkina er e, chumoli ha mayli e, teng bo'ladi bundan topsak mana bundan topsak i ikki ko'paygan er ikki plyus er bo'ladi ana demak i bir deganim bor ana o'ttiz o'ttiz ko'paygan er bir deganim mana top qo'yganman nol butun ikki plyus kichkina r er, teng i ikki deganim o'n r er, ikki deganim biru ikki plyus kichkina r er. mana bu qisqardi mana uch bo'lib qoldi uchni nol ikkiga ko'paysak nol butun olti plyus uch er teng Da, er. tamam. Demek, er, bu yoqda biru ikki plyus er tamom demak erni bu yoqqa o'tkazsam 2r teng nol butun olti kichkina qarshilik nol butun uch ekan ichki qarshilik nol ekan bo'ldi mana e xohlasangiz bundan xohlasangiz mana bundan topishingiz mumkin bo'ladi epsilon teng i 1 qarshingiz r er 1 plyus kichkina r. Er. E i 1 deganim 30, e r1 deganim 0,2 ikki plyus ana mana bu nol uch chiqdi javob endi biroz uzunroq usulda ishladim xafa bo'lmaysizlar shunaqa ham bo'lib turishi kerak 15 besh volt demak o'n besh volt chiqar ekan manbaning eyukasi tushunarlimi ya'ni elektr yurituvchi kuchi endi bir yuz yigirma bir bir yuz yigirma bir yaxshi masala ekan bu ham mana shu tanqis bo'lib turadi o'zimni ham tushunishim biroz qiyin bo'lyapti deydiku hozir birgalikda tushuntishga harakat qilib ko'ramiz ana shunaqa gaplar balkim hozir tushunib ketarman deydiku lekin nima deydi tushunmasam ham nimagadir ishlagim kelyapti shuni chunki qiziqda shu qiziq qanaqa bo'lar ekan a hozir ko'ramiz mana demak bir yuz yigirma birga kelbmiz bir yuz yigirma bir hech qaysi masalani sakrab tashlab ketmadimmi o'n to'qqizdan keyin bir yuz yigirma bir bo'ldi tamom endi qarang eukasi e, e ukasi epsilonga teng ekan ichki e, qarshilik kichkina yer ekan keyin manba tashqi zanjirda hosil bo'ladigan maksimal quvvatni formulasini topib bering deyapti de. maksimal quvvat formulasi deyapti de. endi uni qayerdan topaman ma. man bilmaymanda o'zi qaranglar mana qachon tashqi zanjirdan nima deyapti zanjirda hosil bo'ladigan manba tashqi zanjirda hosil bo'laddi ha tashqi zanjirda desa demak katta erda hosil bo'ladigan maksimal quvvatni topib ber deyaptida de? o'shani topishim kerak endi qarang bu degani qachon yuz beradi tashqi zanjirdagi quvvat eng katta bo'ladigan holat bu mana bunday holatda mana tashqi zanjirda tashqi qarshilik bilan ichki qarshilik teng bo'lsa tashqi zanjirda eng ko'p quvvat ajraladi tushunarlimi endi qarang mayli mana manbani chizaman manbani chizdim tashqi qarshilikni qo'ydim mana bu r er, mana bu kichkina r er, mana bu epsilon to'g'rimi endi qarang mana bunga tushadigan kuchlanishni topishim kerak yoki tok kuchini topishim kerak mana p maksimal teng i kvadrat ko'paygan r er. to'g'rimi ini kvadrati epsilon kvadrat taqsim er r er, ni qavs kvadrat ko'paygan r. Er. mana shu ifodaning eng katta qiymatini topsanglar bo'ldi mana shu ifodani qiymati qachon eng katta bo'ladi degan yani, savolga javob berish kerak bo'ldi tamom tushunarlimi ana shu matematik narsada bu matematikgacha o'qituvchilaringizga e, ishlatsanglar bo'ladi bu ma'lum deng mana shu ma'lum bor narsa mana shu r er bilan mana bu kichkina r ni qiymati qanday bo'lganda shu ifodaning qiymati eng katta chiqadi matematiklarni bir boshini og'ritinglar sizlar ham shunaqa qachon teng chiqadi mana bu narsani isbotlab berish kerak mana mana shu er teng kichkina er bo'lganda shu ifodaning qiymati eng katta bo'ladi tushundingizmi bo'ldi bo'ld teng demak epsilon kvadrat taqsim bu bunga teng bo'lsa ikki yerni kvadrati bo'ladi to'g'rimi ya'ni ikki erning kvadrati degani bu to'rt er kvadrat degani ko'paygan mana bu ham erga teng mana epsilon kvadrat taqsim to'rt er mana tushunmayotgan joyim mana shu yerda mana mana shu joyni matematiklaringizga hisob kitob qildirib qo'yinglar mana shu yerda er bilan mana bu kichkina er orasida munosabat qanday bo'lganda ifoda eng katta qiymatga erishadi mana epsilonnin qiymati konstant o'zgarmas deb aytinglar bo'ldi muammo hal bir qiynalsin matematiklar ham bir yuz yigirma bir ketdi bir yuz yigirma ikki ekan keyingisi bir yuz yigirma ikki balkim biroz o'tirib o'ylansa odamni o'zi ham topadida shunga ham erinchoqlik qilyapman chunki matematikani unchalik jinim suymaydida mayli tok manbai bir gal qarshiligi to'rt o'n bo'lgan rezistorga ikkinchi gal 16 10 bo'lgan rezistorga ulanganda har ikkala holda tashqi zanjirdagi quvvat bir xil bo'ldi manbani ich qarshiligini toping Xo'p, bo'ladi hozir topamiz demak dastlab e, 4 o'nmlik mana bu yerga to'rt o'n ulandi keyingi holatda 16 olti o'n endi har ikkala holda bir xil quvvat ajralib chiqdi tashqi zanjirdan deyapti endi ana shunday bo'ladigan bo'lsa manbani ichi qarshiligini topib ber og'ayli deyapti mayli hozir <laughs> topamiz <laughs> deymiz mana shu formulani mana. p maksimal demayman lekin p deyman deymanda p 1 teng epsilon kvadrat taqsim r plyus er ni qavs kvadrati tushunarlimi ko'paygan r er, albatta endi 1 bo'ladi mana bu ham 1 bo'ladi p 2 ni topayotganimda epsilon kvadrat taqsim r2 er plyus kichkina ni qavs kvadrati ko'paygan r2 er bo'ladi endi p 1 p ikkiga tengku to'g'ridan to'g'ri tenglab shunda epsilon kvadratlar qisqarib ketadi nima qoladi er bir taqsim er bir plyus er teng mana b qavz kvadrati bor er ikki taqsim er ikki plyus erni qavz kvadrati bo'lib qoladi mana shu narsa qoladi manaqisqarib ketadi tenglaganimda endi bittasi to'rt bittasi o'n olti bo'lyapti ildiz olirm bo'laimi bundan общий ildiz bu yoqdan ham obщий ildiz ma to'rtdan ildiz ikki 4 to'rt plyus Er. teng mana bundan ildiz nima bo'ladi 16 ildiz 4 taqsim bundan ildiz olsam o'zi kvadrat yo'qolib ketadi demak erikki o'n olti plus er bo'ldi tamom ana ikki o'n olti plus er teng 4 plyus erga yo'g'e 8 plus ikki erga teng sakkiz plus ikki r ana bu yoqqa o'tkazamiz bu yoqqa o'tkazamiz kichkina r 8 o'n erken. demak tashqi qarshilik sakkiz bo'lganda shunaqa holat kuzatilayotgan ekan endi mana Hay, <laughs> yaxshi masalaga <mesele> keldik mana <laughs> h oh deydiku deydiku ha mayli demak bir yuz yigirma to'rt zo'r masala deydiku demak ir bir uch o'kan ir ikki epsilon 2. epo'n ikki yo chizib olayman shuni bitta pauza qilib chizib olay o'zim rasm ekanda ana chizib bo'ldim demak bir yuz yigirma to'rtni yechamiz bu nima deyapti mana mana bu bir farosat degan yani narsa ham bo'lishi kerak ha odam deganda yog'ini nimaga o'chirmayapman buni o'zi katta masala o'zi bu obbo mayli endi qachondir bizni ham bir aql kirib qolar deydiku <laughs> Xo'p, mayli demak mana a b nuqtalar berilgan mana bunda mana xullas mana shu sxemaga ko'ra bittasi epsilon 1 bittasi er 1 bittasi epsilon 2 er 2 bo'lib turibdi mana manbalarimiz endi aytayaptiki, a b nuqtalar orasiga qanday qarshilik ulasam, mana bu euk 2 dan o'tayotgan tok nolga teng bo'ladi deyapti haha shunaqa deyapti yani. ekan iu ikkidan o'tayotgan tok nolga teng bo'lishi uchun mana bu a bu nuqtalar orasiga qanday qarshilikni ulashim kerak tushunarlimi demak bizlar bunaqa ulasak ham bo'laveradi xohlasanglar mana bunaqa ulasangizlar bol ham bo'laveradi mana bunday tutashtirasiada farqi yo'q uni tushunarlimi demak endi qachon o'sha hodisa yuz beradi ya'ni mana bundan o'tayotgan tok qachon nolga teng bo'ladi endi diqqat qilasiz shu joyiga mana juda judayam bir asabni o'ynaydigan tushunish biroz qiyinroq bo'lgan masala lekin ishlashni o'rganib olsangiz oh, maza qildiradigan masalalardan bittasi demak bunda hosil bo'ladi qandaydir i bir tok bunda hosil bo'ladi qandaydir i ikki tok tushunarlimi endi ikkalasi nima qilish kerak edi qo'shilib ketish kerak edi to'g'rimi ho'p mayli endi qarang bu yerda bittasi katta bittasi kichkina bo'lib turibdimi endi mana bu i birdan kelayotgan tok mana bu yoqdan kelayotgan tok mana shu yerga kelganda bu yoqqa va bu yoqqa tashkil etuvchiga ajraladi to'g'rimi mana bir qismi mana bu bu yoqqa ketishi kerak bir qismi bu yoqqa ketishi kerak endi mana shuni qandaydir bir i x deyman mana buni qandaydir bir i ygk deyman mana bu i bir tokim i x va i ga ke ajralib ketdi tushunarlimi i iks bilan ga ke ajralib ketdi mana bu i bir tok endi qachon mana bundan tok o'tmaydi desa bu buyoqdan kelayotgan tok bilan o'zini chiqarib turgan toki teng bo'lsa tushunarlimi mana bu iX bilan i 2 teng bo'lganda bundan tok o'tmay qoladi tushundingiza o'sha şey joyga demak i ximiz teng bo'lish kerak i 2 ga. mana mana shu narsani qilish oson mana u uh, bo'ldi tamom hisob kitobi hozir ko'radi demak ik nimaga teng mana bu i ikki nimaga teng o'shani topishim kerak endi i ikkini mayli darrov yozamiz mana i 2 deganimiz epsilon 2 taqsim er ikki tashqi qarshilik qandaydir er plyus er ikki bo'lib turaveradi farqi yo'qu bo'ldi ana mana shunaqa tuk hosil qila olardi tushunarlimi mana shunaqa o'zi ulanib turgan endi buchi mana bu ix to'kim mana bu yerdan topib kelishim kerak ix deganim i 1 minus i igikka teng to'g'rimi mana I, i x to'rt i 1 minus i ygriga teng ana u i ygrik nimaga teng endi mayli i birni darrov yozamiz mana i bir degani de epsilon 1 taqsim er plyus kichkina r 1. bu to'g'ri to'g'rimi endi iyrikni topib kelishim kerak i 1 birga bog'lab yoki xullasda yoki buni yozmas kerak mana buni yozmay turamiz yozmadim deb tasavvur qilasiz maylimi endi qarang ix ni y ga bog'layman qarang mana bu bittasi bu yoqqa ketyapti mana va bittasi bu yoqqa ketyapti ikkalasi bir paytda o'tyapti bundan mana ix va y toklar bir paytda o'tyapti ya'ni bunga tushadigan ix tokning mana toknin bu ix tokning bu yerga tushadigan kuchlanishi bilan y tokni bu yerga tushadigan kuchlanish mana parallel bo'lib turgani uchun teng bo'ladi to'g'rimi demak ix ko'paygan ir ikki teng bo'ladi nimaga iyk ko'paygan katta erga tushunarlimi ana shundan mana iyikni topib olaman i yikni topsam i k ko'paygan ir ikki taqsim er bo'ladi endi mana shuni mana bu yerga olib kelib qo'yaman mana ni o'rniga shunda nima hosil bo'ladi i bir teng i ik plyus i ix ko'paygan ir ikki taqsim er tushundingizmi mana shu narsani mana bu yerga olib kelib qo'ydim tamom endi ixlarni qavsdan tashqariga chiqarsam i e bir teng i e x ko'paygan qavs ichida bir plyus ir ikki taqsim r mana ahvol ko'rib turibsiz endi mana ix topildi mana ix topildi hisob to'g'rimi i bir ham bor bizda muammo emas endi qarang o'sha ixsim i 2 ga teng bo'lishi kerakmidi shunaqamidi i 2 nimaga teng mana mana bunda turibdi i 2 bor i 1 bor o'rni o'rniga qo'yib yuboraman i birni o'rniga mana qo'yadigan narsam epsilon 1 taqsim er plyus er bir teng iksimiz i 2 ga teng mana shunaqa bo'lsa tok o'tmaydi-da, anu no, epsilon 2 dan. ya'ni x epsilon 2 taqsim er plus er ikki ko'paygan bir 2 er ikki taqsim er shunga qaranglar mahraj beribyboray mana bunday qilib erdan mahraj bersam er plyus er 2 bo'ladi suratda a taqsim er bo'lib qoladi er plyus er ikkilar ketdi ana epsilon 1. nimaga teng epsilon bir olti taqsim er plyus uch teng bo'ladi epsilon 2. 4 taqsim bu, er bo'ldi ana bularni qisqartirsak bunga 3 tadan, bunga 2 tadan. buni bu yoqqa ko'paytirich chiqib o'tkazamiz 3r teng 2 r 6. R ni bu yoqqa o'tkazsak r teng olti demak tashqi zanjirga 6 oli qarshilik ulasak mana bundan tok o'tmas ekan tushunarlimi mana bu yerdan tok o'tmaydi degan. qalay yamalakmi bo'ldi tamom demak shunaqa gaplar og'aynilar keyingi ikkita masala ham chizmalik ekan man shunday chizib olaman ana bo'lmasam ikkitasini chizib oldim yana demak boshlaymiz bunda ham aytyaptiki mana shunaqa sxema berilgan bo'lsa hozir ir qarshilikdan oqayotgan tok nolga teng bo'ladi deyapti endi bunda er qarshilikdan o'tayotgan tok nolga teng bo'ladi qanday shart bajarilganda deyapti o'sha shartni topishimiz kerak ekan qaranglar bu yerda krikkov qonunini ishlatishga majburmiz mana bu masalan manbadan yoqqa tok chiqadi to'g'rimi mana mana shu zanjirni birk kotiri uchun krikof qonunini yozsak nima deysiz ho'p yozadigan bo'lsak nima bo'ladi mana shu epsilon bir deganimiz nimaga teng bo'ladi epsilon bir deganimiz u r plyus u er birga teng bo'ladi to'g'rimi ana degan bu nima degani endi epsilon 1 teng nima degani Ha, ayting i ko'paygan e qandaydir R er, plus bu er e köpeygen, er mana, mana üçün, bu yerda shu i ko'paygan kichkina R1. to'g'rimi mana kri qonuni mana shu bir kontur uchun olyapmiz bu I ni topadigan bo'lsak nima degani bu epsilon 1 taqsim R plus R1 er bo'lyapti mana shunaqa aylantiryapmiz to'g'rimi endi bu yoqqa aylantiramiz endi qarang mana e'tibor berib qarasangiz mana tok mana unday kelib bu yoqqa aylanib turibdi degani bu tushundingizmi endi bundaychi mana tok mana bu buyoqdan chiqib bu yoqqa aylanadi mana qarang bunisida yoqqa aylanyapti tok bunisida yoqqa mana e'tibor berdingizmi mana bu yerda kesishib qolyapti tok mana shu yerga kelganda kesishyapti mana ya'ni bir biriga qarama qarshi bo'lyapti buni chiqarayotgan i bir deylik i bir buni chiqarayotgan 2 toki xuddi shunday mana krikov qonunidan kelib chiqib epsilon 2 taqsim er plyus er ikki bo'ladi tushundingiz a mana bir kontur bo'ylab mana shunaqa hosil qilib turgan toklari shunaqa bo'lib turibdi mana kesishib qolyapti shu yerda va natijada qachon bundan tok o'tmaydi desa buyoqdan kelayotgani bilan bu yoqdan kelayotgani teng bo'lsa tushunarlimi bo'ldi olam guliston ana endi nima deymiz bo'ldi bu boyagiday qiyin bo'lib chiqmaydi ikkalasi teng bo'lsa bo'ldi ya'ni epsilon bir taqsim er plyus er bir teng bo'lishi kerak epsilon ikki taqsim er plyus er ikkiga tushunarlimi bo'ldi ya'ni epsilon bir epsilon ikkiga teng bo'lishi kerak er bir er ikkiga teng bo'lsa ana shunda bu ifodalar ham albatta nima bo'ladi teng bo'ladi tushunarlimi bo'ldi tamom ho'p <laughs> keyingisi Ötken, bir yuz yigirma olti bunda ham shu er qarshilikdan o'tayotgan tok nolga teng bo'ladigan shartni ko'rsating debdi bu yerda ham kriov qonunini ishlatamiz o'sha krikofning mashhur ikkinchi qonuni yopiq kontur uchun qonunni ishlatamiz endi qarang mana mana shu kontur uchun bitta ishlatamiz mana bu kontur uchun bitta ishlatamiz va mana mana bu xohlagin bu yoqdan olib kelamiz xohlaging bu yoqdn olib kelamiz mana shu kontur uchun bitta ishlatamiz bunga farqi yo'q qayerdan aylantirganimiz bu yerda mana tok yo'nalishi bo'yicha aylantirganimiz o'zimizga qulay shuning uchun shuna qilib qo'ydik tushunarlimi endi bu yerda mana yopiq kontur bo'yicha nima oladigan bo'lsak epsilon 2 nimaga teng bo'ladi epsilon 2 teng bo'ladi i qandaydir i tok chiqaradi-ku. mayli i e 2 tok chiqarsin i e 2 ko'paygan a mayli buni oldin ular bilan yozaylik yozaylika u R2 mana bunday o'zidagi kuchlanish plyus u R0 plyus yana u R0. ya'ni ikkita er noldan o'tib kelyapti mana ko'rdingizmi shuning uchun mana shunaqa bo'lyapti ya'ni umumiy euk ku krikofning ikkinchi qonun bu haqida gaplashguvdik adashmasam to'g'rimi demak umumiy euk mana bulardagi kuchlanishlar tushuviga teng bo'ladi ya'ni bunga tushayotgan bunga tushayotgan bunga tushayotgan kuchlanihlr tushuviga teng bo'ladi e eui yani, o'zi tushundingiz a agar u yerda kuchlanish yo'q bo'lsa yig'indi 0 bo'lishi kerak tushunarlimi endi mana bunda mana bu yoqqa aylantiradigan bo'lsam epsilon 1 nimaga teng bo'ladi epsilon 1 mana u er 1 albatta mana o'ziga tushayotgan kuchlanish shu bor qarshiligi bormi demak u yerga kuchlanish tushib turibdi degani Plus mana bunga tushadi bunga tushadi yana xuddi shunday u r er, 0 plyus u r er, 0. tushundingizmi demak epsilon 2 degani ue mana qandaydir i ikki to'q hosil qilayotgan bo'lsa mana shu o'zi i ikki ko'paygan nima bo'ladi a ikki ko'paygan nima ayting ho'p gapiring i ikki ko'paygan r ikki plus i ikki ko'paygan r nol plyus i ikki ko'paygan er nol to'g'rimi mana i ikkini topadigan bo'lsak i ikki teng epsilon taqsim r ikkita r nol plyus er ikki mana bu epsilon esilon ekan mana bundan i birni topadigan bo'lsak ham xuddi shunga o'xshagan narsa chiqadi i bir teng nima bo'ladi ayting i bir deganim epsilon bir taqsim ikki r nol plyus er bir chiqadi mana shu narsa chiqadi ho'p endi nima qilamiz mana bu yerdan ketamiz endi mana shu yerda yopiq konturdagi nima bo'lishi kerak nol bo'lishi kerak endi bu yerda manba yo'qku yo'q demak kuchlanishlar tuchuvlarning yig'indisi dum dumaloq nol bo'lishi kerak endi undan oldin biza yana bitta narsani bilamiz bunda kuchlanish yo'q nimaga yo'q savol nima uchun yo'q o'zi shartga ko'ra aytib turibdi bundan tok o'tmaydigan shartni ko'rsating deyapti bundan qachon tok o'tmaydi biz hali gaplashmaymiz u haqida xullas bundan tok o'tmasligi uchun bu yerga tok kelmagani uchun bu yerda kuchlanish ham yo'q tushunarlimi endi qarang bu yerdan bu yoqqa yo'nalgan tokni kuchi mana to'g'rimi mana mana bu yoqda mana bunday bo'lib turibdiku bu yerdan bu yoqqa yo'nalgan mana endi demak mana bunaqa strelka bo'yicha aylantiradigan bo'lsam mana nol teng ya'ni euka yo'q bo'lgani bo bo uchun nol teng deb yozishga majburman krikovning ikkinchi qonuni bo'yicha E yo'q shuning uchun nol teng nol teng mana qarang bundan o'tayotgan kuchlanishni u r er nol bitta mayli u r nol deb yozmay shuni qanday tok edi buniki i ikki i ikki ko'paygan er nol to'g'rimi endi minus i bir ko'paygan r er nol bo'lishi kerak nima uchun minus dedim chunki qarang biza bu yoqqa tanlab qo'ydikmi yo'nalishni bu bizni yo'nalishimizga teskari bo'lyaptida mana tushunarlimi teskari bo'lgani uchun teskari aylan manfiy kuchlanish deb qabul qilamiz va demak bizda mana bu narsadan kelib chiqadi i 1 i 2 ga teng bo'lsagina nimadan tok o'tmaydi mana bu palakatdan tok o'tmaydi degan shart kelib chiqadi mana shunga binoan bu yerda hozir qarshiliklar bir xil bo'lib qolgani uchun shunaqa bo'lib qolyapti mana. Tushunalim, qarshiliklar bir xil bo'lmasa u boshqacha shart kelib qoladi demak mana bu bunga teng bo'lishi uchun mana i bir i ga teng bo'lishi uchun yana boyagi narsa bo'lishi kerak mana bu r er nol bir xil bo'lib turibdi yana o'sha epsilon bir epsilon ikkiga teng er bir er ikkiga teng bo'lganda mana bu, bu yerdan tok o'tmaydi ana krikovning ikkinchi qonunini uchta işte konturga qo'llash orqali bu masalani yechish mumkin tamom tushunarlimi keyingilari chizmali emasmikan bir yuz o'ttiz chizmali emas ekan bir yuz o'ttizda nima deyapti mana kelinglar ozgina joyini o'chirib olayik o'zi kichkinagina masala ekan mana shu yerni o'chirsam yetarli ho'p boshladik bir yuz demak bir yuz o'ttizinchi masalani davom qildiramiz endi bir yuz o'ttizni tushunishimizdan oldin biz bilishimiz kerak akkumulyatorni zaryadlash va razryadlash qanday bo'ladi ana shuni tushunib olsak keyin u yog'ini gaplashaveramiz maylimi bu bir yuz o'ttizda aytyaptiki akkumulyatorni 4 amper bilan tok bilan zaryadlayotganimizda klemmalardagi kuchlanish bir yuz o'n volt bo'ldi deyapti endi 6 amper tok bilan razryadlayotganimizda u zaryadlanayotgandi endi razryadlayapti razryadlash o'sha zaryadlashga teskari jarayon ya'ni undan qandaydir bir manbaga ulab qo'ygan bo'lishi mumkin iste'molchiga ulab qo'ygan bo'lishi mumkin manbaga deganim noto'g'ri bo'lib ketdi chunki akkumulyatorni o'zi tok manbai hisoblanadi de demak endi olti amper tok bilan razryadlashda bu kuchlanish o'n biru bir volt bo'ldi qisqa tutashuv toki nechi amper bo'ladi degan savol qo'yilgan ekan demak buni qanday yechamiz mana man berilishini yozib olaman keyin sizlarga tushuntirib beraman zaryadlash va razryadlash jarayoni qanday kechadi mana i teng to'rt amper bilan zaryadlayotganimizda kuchlanish o'n ikkiyu sakkiz volt bo'ldi klemmalardagi endi olti e, amper bilan zaryadla razryadlayotganimda mana 6 amper bilan razryadlayapmiz ikkinchi jarayonda bunda 11.1 biru bir volt bo'ldi mana qarang e, siz o'ylashingiz mumkin tok kuchi oshsa kuchlanish ham oshishi kerak to'g'rimi bu endi mana tok kuchi ortyapti kuchlanish lekin kamayyapti bu zaryadlash jarayoni bo'lsa bu razryadlash jarayoni bu ikkalasi ikki xil jarayon bo'lgani uchun shunaqa bo'lib turibdi hozir bu yerda qarang mana akkumulyator bo'ladigan bo'lsa mana masalan akkumulyator biz mana birinchi zaryadlash holatini ko'rib chiqamiz zaryadlash jarayonini ko'rib chiqamiz qanday bo'ladi o'zi qanday amalga oshiriladi zaryadlash jarayoni endi qarang zaryadlayotganimizda biz bunga teskari beramiz tokni tushunarlimi tokni teskari beramiz ya'ni bu buyoqdan ya'ni tok kuchini yo'nalishi ya'ni tok kuchinig yo'nalishi emas elektr tokining yo'nalishi deylik elektr tokini yo'nalishi bor mana tashqaridan qandaydir bir kuchlanish beramiz o'sha berayotgan kuchlanishimiz eukdan katta bo'lishi kerak qandaydir nimadir orqali beramizda buni tushunarlimi ya'ni bu buyoqdan beramiz uni mana bu e yerda euk ichki qarshiligi er tushunarlimi endi qarang endi nima kechadi ya'ni biz bu yerdan zaryadlarni bu yoqqa ko'chirishimiz kerak bo'ladi tushunarlimi bu yoqdan bu yoqqa ko'chirishimiz kerak ya'ni shunda bizlar nima qilamiz buni zaryadlayotgan bo'lamiz tushunarlimi endi qarang mana shu fi 1 minus fi ikki uni ichiga zaryadni ko'chirayotganimizda fi 1 minus fi ikki ko'paygan qu degan ish bajaramiz va o'sha nimalarga sarf bo'ladi nimalarga sarf bo'ladi endi bu birinchidan mana bu yerda issiqlik ajralib chiqishiga sarf bo'ladi ya'ni jalen qonuniga ko'ra i kvadrat ert ga sarf bo'ladi birinchidan ikkinchidan qarang bu zaryadni qayerqa ko'chiradi bunga bu yoqqa ko'chiradi to'g'rimi shunaqami zaryadlarni yoqqa ko'chiradi lekin biz Demek, bu yoqqa ko'chiryapmiz musbat zaryad haqida gap ketyapti hozir manfiy haqida emas demak bu bu yoqqa ko'chiradi nima bo'lyapti lekin biz bu yoqqa ya'ni mana bunga qarshi ish bajaryapmiz ya'ni mana bu fibir minus fi ikki quv degan ishimiz birinchidan mana bu yerda qarshilik borki issiqlik ajralib chiqadi to'g'rimi ana shu yerdan issiqlik ajralib chiqishga ketadi va mana bunga mana buni ekiga teskari ish bajarishga qarshi ish bajarishga sarf bo'ladi ya'ni plyus epsilon quga sarf bo'ladi tushundingizmi o'zi e degani nima degani edi e degani a taqsim qu edi mana shunday a uh, ani topib oldik ga e, ko'paygan qu bo'ladi tushunarlimi mana demak mana bu biz zaryadni ko'chirishda bajarayotgan ishimiz mana mana shu ya'ni delta fi ko'paygan qu yoki qu ko'paygan kubu delta fi dirdik-ku. mana shu yerda zaryadni ko'chirayotganda bajargan ishimiz birinchidan ana shu qayerda qarshilik bo'lsa o'sha yerdan issiqlik ajralib chiqishga sarf bo'ladi energiyani saqlanish qonuni bo'lishi ku и plus mana bunga qarshi ish bajaradi bu bu yoqqa zaryadni haydash kerak lekin biz bu yoqqa qamayapmiz ya'ni bu biz tashqaridan berib turgan kuchlanishimiz eudan katta bo'lsagina kuchlanish katta bo'lgan joydan kuchlanish kichkina bo'lgan joyga nima o'tadi zaryad o'tadi zaryad harakatlanadi musbat zaryadlar tushunarlimi shuning uchun biz tashqi berayotgan kuchlanishimiz mana bundan katta bo'lishi kerak tushundingizmi eukdan katta bo'lishi kerak endi endi ana shu yerda diqqat qilamiz endi mana bu t ni o'rniga mana i teng q taqsim ku. o'sha t ni qo'yib yuboraman t teng q taqsim i bo'ladi to'g'rimi endi ana shuni qo'yaman mana fi 1 minus fi ikki ko'paygan q teng i kvadrat r ko'paygan q taqsim i mana bu i bilan bittasi ketdi plyus epsilon q. endi qarang diqqat bilan qarasangiz mana bir minus fi ikki degani mana shu kuchlanishga tengda shu ya'ni biz tashqaridan berayotgan kuchlanishga teng mana bu bir minus fi ikki tushundingizmi o'rniga qo'yaman shuni ya'ni u deyman keyin qularni hammasini qisqartirib yuboraman mana ketdi de. u degani nimaga teng ekan bu yerda i kvadrat bilan i qisqardi i qoldi i r mana i r plyus epsilonga teng ekan mana buni mana bu yog'ini yozmasdan mana shu yerni yozib yodlab qo'ysangiz ham bo'laveradi lekin keltirib chiqarishni bilsangiz judayam yaxshi yodingizda turadi ya'ni biz zaryadlayotganimizda tashqaridagi kuchlanish tashqaridagi kuchlanish eukdan katta bo'lishi kerak ekan mana va o'sha tashqaridagi kuchlanish nimalarga teng bo'lishi kerak ekan euk bilan mana bu yerda to'planadigan qo'shimcha potensialni yig'indisiga teng bo'lishi kerak ekan ya'ni qo'shimcha kuchlanish tushuvini yig'indisiga teng bo'lishi kerak ekan ham eukaga ham Kuu, boladu, olsa, mana tok paydo bo'ladiku tashqaridan kuchlanish bersak tok paydo bo'lganda qarshilik bor joyda kuchlanish tushuv paydo bo'ladi o'sha kuchlanish tushuvi bilan eu yig'indisiga teng bo'lsa o'sha tashqaridan biz berib turgan kuchlanishga teng bo'ladi shu mana euk bilan o'sha klemmalardagi kuchlanishni qo'shimcha kuchlanishni yig'indisi biz tashqaridan berayotgan mana bu kuchlanishga teng bo'lishi kerak ekan tushunarlimi endi qarang bu zaryadlash jarayoni bo'ldi bu bu buni yozib qo'ysangiz bo'ladi zaryadlash formulasi deb qo'ysangiz bo'ladi akkumulyatorni zaryadlash formulasi akkumulyatorni zaryadlaymizku ko, zaryadga qo'yamizku ko. o'shanday endi qarang ikkinchi ikkinchi razryadlashni tushunishimiz kerak end chunki bitta masalani o'zida zaryadlash bor mana bu ikkinchi holati уже razryadlash akkumulyatorni razryadlayapmiz razr yadlash qarang razryadlash degani endi uni zaryadsizlantiryapmiz ya'ni uni qandaydir bir manbaga ulab qo'yibmiz ana shu razryadlash jarayoni bo'ladi endi qarang razryadlaganimizda endi mana razryadlaganimizda e, mayli endi boyagidek mana bunday qilib chiza mana mana fiber, fiber, bu yer fi bir fi ikki bo'ladigan bo'lsa fi bir fi ikki endi bunaqasi bo'ladida kuchlanish teskari ulanadi o'zi bu to'xtab turinglar Bunda kuchlanish teskari ulanadi bunda to'g'ri ulanadi tushunarlimi teskari ulasak mana teskari ulasak bu çıkar biz bu yoqqa tokni chiqarayotgandi biz u yoqqa qamadik va natijada bu zaryadlandi nima qildik eukdan ko'ra kattaroq bo'lgan kuchlanish manbaiga uladik tushunarlimi endi qarang endi bunda tokni mana bu fi katta bo'ladi fi ikkidan bu yoqqa haydaymiz to'g'rimi zaryadni bu yoqqa haydayapmiz buchi bu U ham shu yoqqa haydayapti tushunarli bo'ldimi u ham o'sha yoqqa haydayapti nima bo'ladi endi endi razryadlanadi ya'ni zaryadini yo'qotadi tushunarlimi endi mana qandaydir bir kuchlanish manbaiga uladikda xullas razryadlanish toki xullas u yoqqa yo'nalgan bunda mana zaryadlash toki bu yoqqa yo'nalgan edi endi bu yerda razryadlayotganimizda razryadlayotganimizda nima hodisa yuz beradi mana bu yerda eukani o'zi ish bajaradi faqatgina e uka ko'paygan quv ya'ni mana buni o'zi itarib nima qilaveradi razryadlanayotganda faqat mana bu ish bajaradi bu o'zi ish bajarmaydi hisob tushunarlimi euka quvni o'zi nima qiladi e uka quv degan ishimiz mana bu mana bu yerdan kelib chiqqan ishimiz mana euka ko'paygan quv faqat manbani o'zi ish bajaradi bu yerda manba ustida ish bajarilmaydi nimaga teng bo'ladi ha mayli shuni buyoqdan yozaylik euk e ko'paygan qu nimalarga sarf bo'ladi birinchidan mana bu yerdagi zaryadni buyoqqa ko'chiradi degandek gap qilaylik bo'ladimi ya'ni zaryadlarni ko'chiradi birinchidan mana fi 1 minus fi ikki ko'paygan qu ya'ni mana bu tashqi kuchlanishga teng bo'lyapti bu tushunarlimi o'sha klemmadagi kuchlanish degandak gap bo'lyapti tushunarlimi shu joy ana ya'ni fibr minus fikki degani o'sha işte tashqi kuchlanishga teng bo'lyapti mana bu olti amper bilan qilganimizda kuchlanish mana unaqa bo'ldi deyaptiku razryadlaganimizda bunda zaryadlaganimizda edi tushunarlimi ana shu kuchlanish shu endi yana qo'shimcha nimaga sarf bo'ladi tok bor ekan qarshilik bor joydan issiqlik ajralib chiqadi i kvadrat erta bo'yicha jau lens qonuni bo'yicha to'g'rimi i plyus mana i kvadrat ert qayerda qarshilik bor manbani o'zini ichki qarshiligi bor o'sha şey ichki qarshilikdan ajralib chiqadi tushunarlimi issiqlik mana demak iuk e bajargan ish mana bu tok manbaini zaryadni ko'chirishda bajargan ishi ya'ni euka ko'paygan qu nimaga sarf bo'lyapti zaryadlarni ko'chirishga sarf bo'lyapti birinchidan ikkinchidan o'sha qarshilik bor joyda nimaga issiqlik ajralib chiqishiga sarf bo'lib ketyapti mana shu narsaga endi yana xuddi ish boyagi ishni qilamiz mana mana bu buga mana buni almashtirgandikku to'g'rimi mana bu yerda ham xuddi shu ishni qilamiz mana ya'ni bu yerda xuddi mana shu soddalashtirish ketadi va natijada eukni o'zi teng bo'ladi nimaga u plyus i rga teng bo'ladi endi qarang razryadlayotganimizda hamma ishni euka qiladi tushunarlimi shuning uchun euka teng bo'ladi u plyus i bunda mana zaryad berayotganimizda mana bu tashqaridan berayotgan kuchlanishimiz eukadan katta bo'layotganda hamma ishni nima qiladi deb qaraymiz u qiladi deb qaraymiz tushunarlimi u teng ir plyus bu buyoqda epsilon teng i u plyus ier demak bu razryadlash jarayoni akkumulyatorni bu akkumulyatorni zaryadlash jarayoni Tushunalim? ana endi ikkalasiga qo'llaymiz bo'ldi ya'ni buni endi mana bunga o'xshatib yozib qo'ysak ham bo'laveradi qarang u teng epsilon minus i er deb yozib qo'ysak ham bo'laveradi mana shunaqa yozsangiz mana esigizda da mana buni o'chirib tashlaymiz mana zaryadlaganimizda deysiz mana zaryadlaganimizda u deganimiz i er plyus epsilon razryatlayotganimizda, ya'ni zaryadsizlanayotganimizda u teng epsilon minus er tushunarlimi ana shu narsa ikkalasini farqini bilib qo'ying bo'ldi tamom kelib chiqsin tushunib qo'ysangiz undan ham yaxshi demak ana shundan hisob kitob qilinadi bu hozir demak birinchi holatda u 1 deganim epsilon plyus i bir erga teng bo'lyapti ikkinchi holatda u kim epsilon minus i ikki erga teng bo'lyapti tushunarlimi nima uchun birinchi jarayonda biz zaryadlayapmiz ikkinchisida esa razryadlayapmiz tushunarlimi hozir u bir kallam ketib qoladi-da ayrim paytlarda shu berilib gapirib turganimda shu nima deydi video olib turibdimikan yo yo'qmi deb xavotir bo'lib qolaman mana olib turibdi ekan demak qarang mana u 1 u 2 bunda biz zaryadlayapmiz shuning uchun zaryadlash formulasini yozdik ikkinchisida razryadlayapmiz razryadlash formulasini yozdik va shundan foydalanib biz qisqa tutashuv tokini topamiz ya'ni qisqa tutashuv toki qanday bo'ladi i qisqa tutashuv toki bilasizlar epsilon taqsim r bo'ladi buni gaplashganmiz to'g'rimi bitta tajriba aytgandim kimdir yozibdi man qilib ko'rdim shu tajribani debdi mana bu mavzuni o'tganimda e, bitta tajriba qilib ko'ringlar batareyka bilan deb aytgandim shu xuddi shu qisqa tutashuv tokini ko'zlaringiz bilan ko'rish uchun degandim o'sha bitta bola qilibdi man qildim deb yozdim mana deysiz barakalla demak qaranglar mana shundan foydalanib biz nimani topishim kerak epsilon bilan rni topsak bo'ldi u bir o'n ikki yuz sakkiz o'n ikki yuz sakkiz teng epsilon plyus to'rt r keyingisi o'n bir butun bir teng epsilon minus olti r ana endi bularni ayirib ayiriboradigan bo'lsak o'n ikki yuz sakkizdan Aa, biru boladı, biru o'n biru birnin ayirsak nechchi bo'ladi biru yetti bo'ladi buni endi kalkulyator shart emas ekan biru yetti teng ayrilsa, mana u minus bilan pluslashib ketib 10 r bo'ladi ana erni topsak 0.17 bo'ladi 10. endi shundan foydalanib epsilonni topishim kerak mana bunga qo'yaylik o'n bir, bir teng epsilon minus olti ko'paygan nol ana 6 e tamam. ni 0.17 ga kopaytiraman ko'paytiramanda bu yoqqa plus qilib o'tkazib yuboraman eukga teng bo'ladi shunda 6 ko'paygan 0.17 plus qilib bu yoqqa o'tkazsam o'n biru birga qo'shaman o'n ikkiyu yigirma ikki epsilon deganimiz 12.22 volt ekan ana endi bu yerga qo'yaman bo'ldi tamom demak 12.22 ni bo'laman nol butun e, o'n yettiga bo'laman yetmish biru sakson sakkiz deydimi dey, shunaqa dey? javob bormi yo'q yetmish biru sakson sakkiz emas mana shu yerda hozir xato qilib yubormadimmi oltini nol butun o'n yettiga ko'paytiraman bir butun nol ikki plyus o'n bir butun bir o'n ikki butun mana bu yer o'n ikki ekan kechirasizlar mana bu bir ekan shunda bo'laman nol butun o'n yettiga yetmish biru yigirma to'qqiz ya'ni yetmish biru yetmish biru uch amper desak bo'larkan yigirma to'qqizni uchte yboramiz bo'ladimi demak ana bir yuz o'ttizinchi masala ham hal bo'ldi manimcha foydali e, bo'ldi degan umiddaman ya'ni zaryadlash razryadlash degan narsaga endi tushunadigan bo'ldinglar manimcha adashmasam e, nima deydi o'zim ham tushunib ketdime deydiku a <laughs> shunaqa e, hazil qilib turish kerak demak darslarimizna albatta boshqalarga ham ulashib turinglar maylimi xasislik qilmanglar bemalol ulashaveringlar hech qizg'anmanglar faqat o'zlaringiz ko'ravermanglar maylimi hmm. foydali bo'layotgan bo'lsa foydali bo'ldi rahmat deb qo'ysangizlar ham bir qop semirib o'tiramiz <laughs> aana demak rahmat keyingisiga o'tamiz bir yuz o'ttiz 131. Hı -hı. Barayken, bir yuz o'ttiz birda nima qilar ekanmiz bir yuz o'ttiz bir keltirilgan sxema bor ekan bu yerda kelinglar mana shu sxema sxemasini chizib olay maylimi shungacha pauza qilib turaman mana man chizmani chizib oldim bir yuz o'ttiz birinchida demak bunaqa deyapti mana shunaqa sxema berilgan iuk hammasi berilgan bu yerda yozganlarimni mana va kondensatordagi kuchlanishni toping deb qo'yibdi endi sizlarga bitta narsa o'rgataman shu yerda chenderda mana qaranglar kondensatordagi kuchlanishni topish uchun nima qilaman R1 dagi kuchlanishni topsam bo'ldi R1 dagi kuchlanishni topsam yetarli nima uchun mana shu R1 dagi kuchlanishni hammasi kondensatorga tushadi nima uchun R2 ga tushmaydimi degan savol qo'yilishi mumkin yo'q R2 ga kuchlanish tushmaydi nima uchun mana kelyapti tok kondensator zaryadni o'ziga yig'ib olaveradi u bu bu yaramas narsa bu o'zidan boshqa narsaga o'tkazmaydi ketma ket, ket ulangan bo'lsa ayniqsa o'zgarmas tok bo'lsa mana bu o'zgarmas bo'lsa в обhем o'tkazmaydida ya'ni tok mana unaqa liniya bo'yicha aylanib kelaveradi mana bunga qanday kuchla tushsa bunga tushadi bu yerdan tok yurmagandan keyin nima bo'ladi bu ishlamaydida bu turaveradi bu просто так ko'rgazma bu tushunarlimi demak kondensatorga kuch tushayotgan kuchlanishni topish uchun mana bu er birga tushayotgan kuchlanishni topsam bo'ldi u er birga teng bo'ladi shu tushunarli bo'ldi demak er birga tushayotgan kuchlanish nimaga teng i ko'paygan er birga teng hop endi bu yerda i nimaga teng i deganimiz epsilon taqsim er plyus er bir plus erga teng nima uchun faqat er birni oldik chunki faqat er bir da. tushunarli faqat er bir ishlab turibdi ko'paygan er bir Tamam. masala hal epsilon deganimiz 20. taqsim R1 deganimiz 9 plus bir ko'paygan 9. buni bunga bo'lsam 2, 2 karra 9, 18 sakkiz volt ekan tushunarlimi ana demak 18 volt degan javob bor yo'qligini ko'ramiz bor ekan bo'ldi demak bir yuz o'ttiz oltini chizib yuoribman bir yuz o'ttiz beshni ham hozir ishlab beraman hech siqilmay turinglar maylimi bir yuz ham ishlaymiz qolib ketdi deb o'tirmaysizlarda shunaqa sxema berilgan ekan bu yerda kondensatordagi zaryadni toping deb qo'yibdi endi bu yerda tushunarlimi kondensatordagi zaryad kondensatordagi zaryadni topish uchun nima qilish kerak o'sha kondensatorni sig'imini kuchlanishiga ko'paytirishim kerak o'sha kuchlanishga shu yerda to'planayotgan kuchlanishga bu mana parallel ulanib turgani uchun bunga tushayotgan kuchlanish bunga ham teng dedik bu yerda ham xuddi shunday mana parallel ulanib turibdimi bunga qancha kuchlanish tushsa bunga ham o'shancha kuchlanish tushadi ana gubkam tushib ketdi deyuk-ku. ana chiroyli bo'lib tur og'ayni yeah. men video olyapman tur tushma demak mana mana <laughs> shunaqa ekan bu yerda ham mana bunga tushayotgan kuchlanish bunga tushayotgan kuchlanishga teng dedika demak u deganim nima endi u deganim i ko'paygan ga teng bo'ladi ya'ni bundan o'tayotgan kuchlanish ya'ni bunga tushayotgan kuchlanish bunga teng farqi yo'q i deganim nimaga teng epsilon taqsim er r ga teng tushunarlimi r mana bu tashqi r mana bo'ldi tamom endi mana shuni shu yerga qo'ysak bo'ldi demak q s ya'ni kondensatordagi zaryad s ko'paygan epsilon ko'paygan r taqsim r plyus er ekan mana shunaqa ekan ana shunaqa gaplar r taqsim r plus er, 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 tamam. er, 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 er. yaxshi Eken. Hazır yine s javob ekan hozir yana sxemalarni chizib olay davom qilamiz 135 yuz ishlaymiz ana mana chizib oldim ikkita masalani bir yuz o'ttiz besh va bir yuz hozir hal qilamiz endi endi mana shu sxema berilgan biza kondensatordagi zaryadni topishimiz kerak mana shu yerdagi endi buni biroz soddalashtirib chizadigan bo'lsam qarang mana Plus klemmadan ketaman mana plus klemmadan ketyapman oldimdan er bir chiqdi mana er bir chiqdi keyin yana ketayotgandim ikkiga bo'linishga majbur bo'ldim mana bu yoqqa bu yoqqa mana bo'lindim mana er ikkiga bo'lindim keyin nimaga bo'lindim mana er ikki mana bu yerda keyin kondensatorga bo'lindim nima bo'lyapti endi mana minus klemmaga yetib borib turibman tushunarlimi endi qarang diqqat bilan qaraysiz bu yerda mana bo'ldi tamom shu sxema tugadi endi tok qanday yo'nalishda işte yuradi bunday keladida tepadan o'tib ketaveradi u kondensatordan tok o'tmaydi tushunarlimi yana o'zgarmas tok o'zgarmas tok umuman o'tmaydi bu yerda faqat mana bunga tushayotgan kuchlanish bunga ham tushadi xolos o'sha kuch o'sha kuchlanish ta'sirida bu zaryadlanadi tushunarlimi parallel ulangani uchun bunga tushgan kuchlanish bunga ham tushadi va bu zaryad to'plab turaveradi o'ziga tushunarlimi endi qarang bizda aytib turibdi savoli kondensatorni tepa plastinkasini zaryadi qanday deyapti shundaymidi kondensatorni hozir aytaman yuqori plastinkasi shunaqa mana yuqorisi musbat zaryadlangan bo'ladimi maiymi shuni bilishimiz kerak qarang mana plyusdan ketsak oldin yuqorisiga boryapti mana shuning uchun mana yuqorisi plus pasti minus bo'ladi tushunarlimi Plus klenmaga ulangan minus klenmaga ulangan buyog'i mana minusga ulanib turibdi degandak gap bo'ladi endi demak bunga tushayotgan kuchlanishni topsam bo'ldi shunga tushayotgan kuchlanishni topaman u orqali zaryadni topaman keyin mana qu s ya'ni kondensatordagi zaryad s ko'paygan u ga teng ana shu uni topib kelsam bo'ldi u deganim i ko'paygan ir ikkiga teng ya'ni bundan o'tayotgan tok qancha bo'lsa bundan ham o'tayotgan tok shuncha bo'ladi ketma ket ulangani uchun endi i deganim nima bo'ladi epsilon taqsim er bir plyus er ikki plus er bo'ladi nima uchun r bir plyus er ikki plyus er bo'ldi Ha. Xo'p, bu 4 volt bo'lsa ichki qarshiligi mi-ka? hozir men masalan chala chulpa o'qibmanda shunda Men mening ichki qarshiligi yo'q deb yozib qo'ygan ekan R1 2 ikkilarni bergan ekan ha bo'ldi mana shunga hayron bo'lib turandimda ichk qarshilik yo'q ekan shuning uchun qo'shmayman bu yerda demak ko'paygan er ikki deb qo'yaveramiz tamom endi epsilon deganimiz bilamiz mana to'rt volt to'rt taqsim e birga er ikkini qo'shsam qirq bo'lyapti ko'paygan yigirma bo'lyapti mana ketdi bu ikki demak ikki volt ekan mana bunga tushib turgan kuchlanish ikki volt ekan tushunarlimi demak mana bu ikki volt bo'lsa davom qilamiz s deganim yigirma mikro faratni mikroda 2 ga ko'paytiramiz 80 sakson bo'lar ekan. tushunarlimi demak sakson mikrofarat degan javob yo'q-ku bu yerda Ha, mana bu ikki mikrofarat ekan kechirasizlar rosa xato qilibmiz ikki mikrofarat ekan shunda 2 ni iki, 2 ga ko'paytsam sakkiz mikrofarat bo'ladi plusdan. Plusdan 8 ko'paygan 10 darajasi minus olti bo'ladi chunki plyusi plyusga ulanyapti minusi minusga ulanyapti d javob deymiz keyingisi bir yuz o'ttiz to'qqiz bir yuz o'ttiz to'qqiz boyagi razryadlash jarayonini biroz mukammalroq ko'rinishi ekan ya'ni biroz yuqori bosqichga o'tgandagi ko'rinishi boya bir yuz o'ttizda zaryadlash va razryadlash jarayonini ko'rdikku o'shani yaxshiroq qiyinroq versiyasi endi qarang mana nima uchun qiyinroq deyapmiz razryadlaganimizda mana bu boshqacha tok bo'lmasdi bu yerda to'g'rimi ya'ni tashqaridan boshqa tok bo'lmas edi endi bunda razryadlayapmiz ya'ni manbadan nima olyapmiz zaryadni olyapmiz ya'ni boshqa narsaga ulab qo'yganmiz tokni yo'nalishidan bilsak bo'ladi buni mana ya'ni keyin yana tashqarida boshqa tok bor endi bu yerda volt metrni ko'rsatkichini topishim kerak mana bu qarshilikka tushayotgan kuchlanish to'qqiz volt euk 6 volt manbani ishq qarshiligi nol endi bu holatda nima qilamiz bu holatda mana biz mana shu yerdagi potensiallar farqini topsak bo'ldi bu yerda fi 1, bu yerda fi ikki to'g'rimi mana bu yerdan bu yerga zaryad ko'chgunicha qanday ish bajarilyapti ya'ni maydon tomondan ya'ni tashqarida boshqa yana bitta manba borda bu yerda uni ko'rsatmay qo'yibdi mana bu tokni yo'nalishi ham bilib olaveramiz ya'ni fi birdan fi ikkiga ko'chiryapmiz zaryadni tushunarlimi musbat zaryadni mana fi 1 minus fi ikki qu ish bajaryapmiz mana q delta fi dirdik-ku. De o'sha şey narsa bu fi 1 minus fi ikki qu ish bajaryapmiz o'sha şey bajarayotgan ishimizga plus yordam beryapti mana bu epsilon ya'ni elektr yurituvchi kuch yordam beryapti e uka qu deymiz ya'ni a teng epsilon mana bu epsilon deganimiz a taqsim qu ku boya ham yozdim shundan a ni topyapmiz euka q. ya'ni bu bu yoqqa ko'chirmoqchi unga yordam beryapti a teng bo'lyapti natijada nima bo'lyapti natijada mana bu yerdan issiqlik ajralib chiqadi deymiz tushunarlimi endi i kvadrat R plyus r t deyman nima uchun R plyus er deyman chunki bunda ham qarshilik bor bunda ham qarshilik bor ikkalasidan ham issiqlik ajralib chiqadi deb qarayman tushunarlimi endi qarang diqqat bilan qarang bizga voltmetrni ko'rsatish kerak mana fi fi bu fibr minus f ikki mana fibr minus f ikki ana shu potensiallar farqini mana bu volt metr ko'rsatadi mana shu u volt metr bu tushunarlimi u volt metr q qu plyus epsilon ko'paygan qu teng i kvadrat mana bu manba ichi qarshiligi nolga teng bo'lgani uchun r er deymanda tni o'rniga q taqsim i yozaman mana bu t degani qu taqsim iga tengku to'g'rimi i teng qu taqsim tdan keltirib chiqaramiz i kvadrat bilan mana bu i ketdi qularni hammasi ketdi u voltmetr deganim epsilon teng a plus u voltmetr plus epsilon teng bo'ladi i r nimaga teng mana mana shu tok kuchini r ga ko'paytirsam nimaga teng bo'ladi o'sha qarshilikka tushayotgan kuchlanishga teng bo'ladi ya'ni u r ga teng bo'ladi mana mana demak u voltmetrni metrni ko'rsatishi u r er minus epsilon ekan ana bo'lmasam ana bo'lmasam u yer deganim to'qqiz minus olti teng uch voltni ko'rsatar ekan voltmetr tushundingizmi ana man keyingi ikkita chizmani chizib olaman keyin shu bilan tamom ekan nasib qilsa endi ana oxirgi ikkita masalani ham chizmasini chizib oldim mana yana razryadlash mana yana yo zaryadlash zaryadlash ikkalasi ham zaryadlash ekan ikkalasi ham ikki xil ekan o'shaning uchun ikkalasini ham yechib beraman hozir nasib qilsa demak mana bunda mana shunaqa berilgan volt metrni ko'rsatishi 7 volt manbani mana bu ichki qarshiligi nol besh amper va o'shandan o'tayotgan tok kuchi mana bu 2 amper bo'lsa e uki topib bering deyapti bo'ldi topib beramiz og'ayni deymiz qarang mana bu yerda fi bir deyman bu yerda fi ikki deyman mana e, fi bir fi ikki deyman ikki demak zaryadni qayerqa ko'chiryapmiz savol bu yoqdan yani, bu yoqqa ko'chiryapmiz nimaga mana asosiy tokni yo'nalishi bu yoqqa ko'rsatib qo'yilgan musbat zaryadni qabul qilyapmiz albatta bu yoqdan bu yoqqa ko'chiryapmiz endi mana qanday ish bajaramiz fi bir minus fi ikki ko'paygan qu degan ish bajaramiz ya'ni q delta fi dedikku to'g'rimi endi o'sha bajargan ishimiz nimaga sarf bo'ladi birinchidan sarf bo'ladi mana bunga qarshi ish bajaradi chunki bu zaryadni bu yoqqa ko'chiraman deb harakat qilyapti tushunarlimi chunki buni plus manbasi bu yoqda turibdi bu yoqqa ko'chiraman deb harakat qilyapti biz bu yoqqa ko'chiryapmiz shuning uchun mana fibr minus fi ikki quv degan ishimiz birinchidan o'sha euk quga qarshi ish bajaradi и e plus o'sha qayerda qarshilik bo'lsa mana shu oraliqda o'shandan issiqlik ajralib chiqishiga sarf bo'ladi i e kvadrat er bunda bitta qarshilik bor mana shu fibr bilan fi ikki oralig'ida mana bitta mana shunda qarshilik bo'lgani uchun faqat shu yerdan issiqlik ajralib chiqadi deb qaraymiz bunisini inobatga olmaymiz bu safar tushunarlimi endi qarang yana o'sha t ni o'rniga nima yozamiz qu taqsim i yozamiz bo'ldi i bilan mana bu qisqarsa hammasida qu bor qisqarib ketadi fibr degani mana potensiallar ayirmasini nima ko'rsatadi kuchlanish ko'rsatadi ya'ni mana bu volt metr ko'rsatadi ya'ni u volt metr teng epsilon plyus i er bo'lib qoladi tushunarlimi bo'ldi ana muammosiz E, boyagi zaryadlash jarayonimizga o'xshadimi o'xshadi hozir mana bu ulanganda nima bo'ladi uni ham ko'ramiz nasib qilsa eukni topsak bo'ldi euka deganim u voltmetr minus ir bo'lib qolar ekan demak voltmetrni metrni ko'rsatish yetti minus buni ikkalasini ko'paytirsam bir bo'ladi teng olti volt ekan e euk tushunarli bo'ldimi ana bo'lmasam keyingisiga o'tamiz keyingisida mana bizga bergan fi bir minus fi ikki 8 volt deb bergan mana shu sxema bo'yicha fibir 1 fi 2 8 volt keyin e 6 volt degan eukasi 6 volt mana fi 1 minus f ikki bu keyin tok kuchi 1 amper bo'lsa deyapti ir er qarshilikdan 10 sekundda teng 10 sekundda er qarshilikdan qancha issiqlik ajralib chiqadi deyapti qu ajralib chiqadigan issiqlikni topib ber deyapti er qarshilikdan ajralb chiqadiganni faqatgina e, manbani ichki qarshiligi nolga teng deganmi e, manbanig ichki qarshiligi yo'q mana ichki er nolga teng yaxshi judayam yaxshi endi qarang <coughs> bu yerda ham mana volt metr nimani ko'rsatadi mana shu fibr bilan fiikki potensiallarni ayirmasini ko'rsatadi zaryadni qayerqa ko'chiryapmiz bu yoqqa ko'chiryapmiz ya'ni biz bajarayotgan ish maydonni bajarayotgan ishi fi minus fi ikki ko'paygan qu mana bu bajarilayotgan ish nimaga sarf qoladi birinchidan mana tashqi mana bu manbamiz borku mana shu manbaga qarshi ish bajaradi nima uchun bu u yoqqa ko'chiraman deyapti biz u yoqqa ko'chiryapmiz biz bu yoqqa ko'chirayotganimizni qayerdan bildik i e tokning yo'nalishidan bildik bu bu yoqqa ko'chirmoqchiligini qayerdan bildik buni plyusi bu yoqda turibdi demak plyusdan chiquvchi bo'ladi tok to'g'rimi ana demak bizga teskari bo'lgani uchun eng birinchi navbatda mana bunga qarshi ish bajaradi bu ya'ni epsilon quv degan ish bajaradi buni nechi marta aytyapmiz epsilon teng a taqsim qudi a ni topsak epsilon ko'paygan q bo'ladi i e plyus yana nimaga sarf bo'ladi yana nimaga sarf bo'ladi mana bundan ajralib chiqayotgan issiqlik bilan bundan ajralib chiqayotgan issiqlikka ke bo'lish kerak edi ya'ni i kvadrat erta deb yozardikku o'shani q deb yozib qo'yaman endi bu safar endi nimaga bitta mana shundan ajralib chiqayotgan issiqlik deb qo'yaman o'zi ham, er deb qo'yaman er <laughs> qarshilikdan ajralib chiqayotgan issiq miqdoriga teng bo'ladi yig'indisiga ikkalasini yig'indisiga teng bo'ladi biz bajarayotgan ish mana bu maydonni bajarayotgan ish. tushunarlimi endi nima uchun bu yerdan issiqlik ajralib chiqmaydi chunki u yerda qarshilik yo'q shuning uchun u yerdan issiqlik ajralib chiqmaydi tushunarlimi ana demak qu erni topsak bo'ldi mana er, bu yerda bular qisqarib ketadi qu r teng bu juda ham oson bo'lib qoldimi че то o'n sekundda degan joyi bor edi sakkiz minus yo'q yo'g'e judayam bu a bunda qu yo'qku ana bo'ldi bo'ldi faqat ikkitasida quni qisqartiryapman qaranglar bu hozir man judayam qo'pol xato qilib ketardim shu yerda mayli yozaman i kvadrat r er, t deyman t ni o'rniga man mana qu ni topishim uchun nima qilaman qu er deganim -er i kvadrat er t bo'lishi kerak o' manda nima yo'q i bor mana r er yo'q mana qarshilik yo'q vaqt bor mana o'n sekundda ajralib chiqayotgan deyapti o'shandan mana mana bu tni o'rniga qu taqsim i qo'yaman boyagidek qularni hammasi endi qisqarib ketadi i kvadrat bilan er qisqarsa o'shandan irni er topib olishim kerak ekan mana bu sakkiz teng e, mana bu olti plyus i deganim 1 ko'paygan r er. demak qarshiligimiz 2 o'm um ekan bu yerda qarshilik 2 o'm. demak mana bu yerga olib kelib qo'yaman i kvadrat r ert bo'yicha ini kvadrati 1 r deganim hozir topdik 2 ko'paygan 10 teng 20 jaul issiqlik ajralib chiqar ekan tushunarlimi demak 103-mavzuimiz yechimlari tugadi albatta darslarimizni boshqalarga ham ulashib qo'ying YouTube ga kirib videolarimiz ostida izohlaringizni qoldiring albatta youtubega kirganingizda videolarimizga ham like bosib qo'ying baraka toping rahmat